İnsan tabii ki hayat soğmaqlarda da bilib-bilmay cinayet ko'chasiga kirib qolishi mumkin. Lekin qilmishlardan to'g'ri xulosa chiqarish insonga xos bo'lgan xislat. Probatsiya xizmati ana shunday adashgan insonlarga nafaqat to'g'ri yo'lni tanlashiga, balki ularni jamiyatdagi o'rnini mustahkamlashiga ham yordam beradi. Andijon tumani ichki ishlar bo'limi probatsiya guruhi hisobida jazo o'tab kelayotganlar, nazoratdagi shaxslar o'rtasida qayta jinoyat va huquqbuzarliklarni sodir etilishining oldini olish maqsadida davra suhbatida hamda sayyor sud yig'ilishi o'tkazildi. Ushbu jarayonda Andijon tumani ichki ishlar bo'limi boshlig'i, jinoyat ishlari bo'yicha tuman sud raisi hamda sudyasi ishtirok etib, probatsiya guruhi hisobida jazo o'tab kelayotgan 18 nafar nazoratdagi shaxslar bilan ochiq muloqot o'tkazdilar. Ularga jazo o'tash tartib qoidalari, zimmalaridagi majburiyatlar yana bir bor tushuntirildi. Mazkur sayyor sud majlisida shu yig'ilgan fuqarolarga hamda jamoatchilik vakillariga mazkur masalalardan tashqari targ'ibot ishlari ham olib borildi. Unda bevosita tuman hududidagi faoliyat yuritayotgan barcha korxona, tashkilot, muassasa xodimlari hamda jamoatchilik vakillariga olib borayotgan huquqiy islohotlar, qabul qilingan qonunlar, konstitutsiyamiz normalari haqida atroflicha tushuntirishlar olib borildi. O'tkazilgan ochiq sayyor sud davomida, jazo o'tash davomida haqiqatan ham mehnatga halol munosabatda bo'lgan, jazo o'tash tartib qoidalariga rioya qilgan, tuzalish yo'liga o'tgan, sudlar tomonidan o'rnatilgan taqiq va cheklovlarga to'liq amal qilganligi uchun Andijon tumani ichki ishlar bo'limi boshlig'ining taqdimnomasiga asosan bir guruh shaxslar jazodan muddatidan oldin shartli ravishda ozod qilindi. Bunda axloq tuzatishlar jazosi o'tayotgan 18 nafar nazorat ostidagi shaxslar o'ziga tegishli xulosa chiqarib olganligi, qilgan ishdan qattiq pushaymondaligi, jazoni belgilangan tartibda o'taganligi uchun jinoyat ishlari bo'yicha Andijon tuman sudiga ta'dimnoma kiritildi. Bu ta'dimnomalar ijobiy hal etildi. Bundan tashqari 5 nafar ozodlikni cheklash jazosi tayinlangan, belgilangan vaqtdan keyin yashash xonadonini tark etmaslik jazosi tayinlangan nazorat ostidagi shaxslarni ham materiallari ko'rib chiqildi sud tomonidan va kelgusida qayta jinoyat sodir etmasliklariga ishonch hosil bo'lgandan keyin jazosi muddatli ilgari shartli ravishda ozod etildi. Sayyor sudda sodir etgan jinoyatining oqibatlarini to'la anglab yetgan va axloqan tuzalish yo'liga o'tgan mahkumlarga imkon berilganligi xalqimizga xos insonparvarlik va kechirimlilik kabi azaliy qadriyatlarimizning amaldagi isbotidir. Bu bag'rikenglik jazodan ozod qilingan shaxslarning el-yurt taraqqiyotiga munosib hissa qo'shishiga imkon yaratib, oilalarda tinchlik, xotirjamlik, farovonlik bo'lishini ta'minlaydi.